Assalomu alaykum, aziz muxlislar, bizning kanalimizni kuzatib borayotgan obunachilar. Kanalimizga mehmon bo'lganlar bo'lsa, mehmon bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar. Like bosishni ham unutmanglar. Kanalimiz kengroq tarqalishi uchun va gulsevar ayol qizlarimiz kelinlarga yetishi uchun. Hozir sizlarga men mana mirskoy shastya antyurum gulini nima qilsa gullaydi va boshqa gullarni ham gullamasa nima qilish kerak, mana shu haqida batafsil ma'lumot beraman sizlarga. Antyurum gulimizni bilasizlar, avvalgi videolarimni ko'rgan bo'lsanglar olib chiqqanman, u videolarimda aytganman. Antyurum gulini gullamayotgan bo'lsa va ko'paymayotgan bo'lsa nima qilish kerak, bularni bir haftada yo ikki haftada bir dush qilib turish kerak, iliqroq suvda, iliqroq suvda, iliqroq suvda shu bir ikki haftada bir shunday qilib tursanglar yonidan ko'proq shoxlar ham chiqaradi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, menda bir donada mana shuncha qilib ko'paytirganman. Mana hozir mana bunisini ham bo'lsak bo'ladigan bo'lib qolibdi. Men ekkan mahalimda bir dona edi mana. Ko'proq dush qilib tursanglar bunga shunda ko'proq ko'payadi, tezroq ko'payadi va gullashi ham oson bo'ladi. Hozir endi ko'rib turgan bo'lsanglar qanaqa katta gullagan. Misol uchun sizni ayol baxti gulingiz gullamayotgan bo'lsa, dekabrist gulingiz gullamayotgan bo'lsa, pelargoniya gulingiz gullamayapti, ya'ni geran gulingiz gullamayotgan bo'lsa va qaysi gulingiz gullamayotgan bo'lsa, siz hozir men ko'rsatgan doridan foydalansangiz bo'ladi. Ya'niki, misol uchun agrotga siz narsa ekdingiz, misol uchun pomidor ekdingiz, bolgarskiy ekdingiz, mana shular ham gullamayotgan bo'lsa, siz uni juda ham ko'p gullashini xohlaydigan bo'lsangiz, siz men aytganimdek mana ajbi dorimiz, buni har xillari bo'ladi. Bundan kattasi ham bo'ladi, kichkina paketdagisi ham bo'ladi. Bu dorimizni qanday foydalanamiz? Misol uchun siz gullarga foydalansangiz ham, yo bo'lmasam agarotga foydalansangiz ham juda ham ta'siri yaxshi bo'ladi. Men ko'pchilikka tavsiya qilganman, ajbi nima u deb yozganlar bo'ldi. Mana misol uchun mana shu flakoni 1200 rubl bo'ladi, biz o'zimiz 1200 rubldan sotib olamiz mana shu idishdagisini. O'zbek puliga tarjima qilganda где-то 160 ming bo'ladi bitta mana shu idishi. Agar siz gulingiz gullamayotgan bo'lsa, buni siz sotib oladigan bo'lsangiz 3-4 yilga yetadi bemalol sizga. Men hozir buni yangi misol uchun gul ekadigan bo'lsangiz, siz urug'dan gul chiqardingiz, shu urug'ni gulini chiqarganingizdan keyin siz boshqa idishga ko'chiraman desangiz, ko'chirganingizdan keyin albatta buni shu doridan 1 litr suvga bir tomchi qo'shib turib bir haftada bir yo bo'lmasam har kuni qilsangiz ham bo'ladi, lekin bir haftada bir qilganingiz yaxshi. Shunda polif qilib qo'yasiz, polif qilmasangiz yo bo'lmasam sprey qilib sepasiz, polif qilsangiz tezroq ta'sir qiladi. Ajbini granulasi ham bo'ladi, granulasini siz misol uchun bir yillik gulni tagiga bir donasini qo'yishingiz kerak bo'ladi, 2 yillik 2 dona qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun 5-6 yillik bo'lsa unga 3 dona, 4-5 dona qo'yishingiz kerak bo'ladi. Undan ko'ra mana bu suyuqligi yaxshi. Shuni siz 1 litr suvga bir tomchini tomizasiz, undan keyin уже gullaringizga suv quysangiz ham, sprey qilsangiz ham bo'laveradi. Buni ta'siri qanday? Misol uchun gulimiz gullamayotgan bo'lsa, baki sarg'ayib ketgan bo'lsa, mana shunda polif qiladigan bo'lsak bir haftada bir marta. Baklari ham yashil bo'ladi, gulingiz mochniy bo'ladi, kuchli bo'ladi. Immunitetini bunday aytganda, gul o'zida immunitet to'playdi mana shuni. Bu yaponskiy, Yaponiyada chiqarilgan, bu organik nimalardan ishlab chiqarilgan. Bu hech qanaqa ximiya emas. Misol uchun uy sharoitida ishlatsangiz ham, shu uyga siz bir soatdan keyin kirib yursangiz ham bo'laveradi, hech narsa qilmaydi, hech kimga unaqa zarari yo'q, bemalol uy sharoitida ishlatsangiz bo'laveradi. Keyin bu misol uchun gulingiz gullamayotgan bo'lsa, siz shuni sepsangiz уже bir oydan keyin gulingiz gullashga tayyorlanadi. U nimagaki bunda nima deydi, immunitet to'plashga hosil bo'ladi. Ko'rib turgan bo'lsanglar, mana ko'rsatib turibdi, gullamayotgan gullarga, agarotga misol uchun ishlatsanglar bo'ladi. Misol uchun pomidorni ekkandan keyin siz mana shunda polif qiladigan bo'lsangiz, suv quyadigan bo'lsangiz, pomidoringiz abelni meva oladi, juda ham ko'p meva oladi. Boshqa narsalar ham xuddi mana shunaqa dekorativniy kustaniylarda ham siren, shunga o'xshagan narsalar umuman hammasiga, piyon, shunga ham ishlatsangiz bo'laveradi. Hamma narsalarga buni umuman zarari yo'q, shu doridan foydalansanglar bo'ladi. Shuningdek o'zimizni komnatniy gullarga ham har doim misol uchun bir haftada bir tomchi suni 1 litr suvga quyib, menga o'sha mana bunday qilib sprey qilsanglar ham bo'laveradi. Misol uchun buni mana idishi bor, lekin men bundan foydalanmayman, buni ko'p miqdorda suvga ishlatish kerak. Men o'zi bir tomchini, bir tomchisini 1 litrga quyaman, yo bo'lmasam meni kvazarim 2 litrlik, unga 2,5 tomchi quyamanda shunda ishlataman. Hozir endi ko'rsataman sizlarga qanday qo'shilganini va gullarga sepamiz. Hozir mana ochamiz, o'zi
krishkasini tagida mana o'zi tomchilatib qo'ysangiz bo'ladi. Bir tomchi suvga qo'shamiz. Mana bo'ldi, yetarli shu. Menda bu hozir 1 litr. Kvazarim katta bo'lgani bilan suv mana ichida kam. Agar ko'rinayotgan bo'lsa, mana 1 litr suv. Shunga aralashtirdik. Endi buni sepsek bo'laveradi gullarimizga. Chaqa boramiz ozgina. Mana qo'shib oldik. Ozgina chaypatib boramiz va sepaveramiz. Voy, hozir damlab olamiz. Mana damlab ham oldik. Endi mana sepsek bo'laveradi. Misol uchun mana ona mehri gulimizga sepsek ham bo'laveradi. Misol uchun fikus gullaringiz bo'lsa, mana chorni prinslar, mana shularga ham sepsek bo'ladi. O'smayapti gulim. Ikkita bay chiqardi, qaytib chiqarmadi deb so'raganlar ham bo'lgan. Mana shunga ham mana shu doridan foydalansanglar bo'ladi. Gullarimizga foydasi juda ham katta. Hozir mana bu joyda meni begonya gullarim bor. Mana bularga ham sepsek bo'laveradi. Xuddi mana shu doridan foydalansak bo'laveradi. Bular uchun ham namlab turishimiz kerak bo'ladi. Uy sharoitida ko'proq gullarni namlab turinglar. Gartenziya gulimizni ham namlab tursak juda ham yaxshi bo'ladi. Baklari uniki ham tez qurib ketib qoladi. Mana qolgan gullarimizga ham bemalol ishlataveramiz. Hech qanaqa buni zarar joyi yo'q. Masalan, har kuni qilsak ham bo'ladi, lekin siz bir haftada bir qilsangiz yaxshi bo'ladi. Mana karnivindan foydalansanglar ham bo'ladi. Karnivin bu ildiz chiqarishga yordam beradi. A bu HB bo'lsa, gullarda kuch to'plashiga yordam beradi. Immunitetini ko'taradi. Aytganda mochni gul o'sadi, juda ham tez o'sadi. Mana gullarimizni sepib qo'ydik. Bu gullarimiz ko'rsatganman sizlarga yangi sotib olingan gullarimiz mana shulardan mana foydalanib men bulardan ko'paytiraman. Har doim chirinka qilib ko'paytirganmiz. Bu begonyalarimiz. Bularni ham bakidan ko'paytiraman. Hozir endi men sizlarga ajba haqida aytdim. Uni misol uchun boshqa urug'larni ivitib sepaman degan. Misol uchun siz bodringni ivitadigan bo'lsangiz, bodringni mana shuni doridan foydalansangiz bo'ladi. Bodringni idishga solasiz, ustidan namroq narsa, bunday aytganda vlajni salfetkani yopib, vlajni salfetkani yopasizmi, yo bo'lmasam quruq salfetka yopasizmi, yopib turib, ustidan mana shuni suv, 1 litr suvga bir tomchi qo'shib sepib qo'ysangiz, ertasi kuni siz ekasiz. Juda tez rivojlanadi va mevasi ham juda ham yaxshi bo'ladi. Ekkaningizdan keyin yana bir qator shunda polif qilib qo'ysangiz, suv quyib qo'ysangiz, ya'ni juda ham tez rivojlanadi. Eng yaxshi preparat bu. Yaponiyada ishlab chiqarilgan, lekin puli sal qimmatroq, lekin foydasi juda ham yaxshi. Siz bittani olsangiz, bu 3-4 yilga yetadi bemalol. Biz mana shulardan foydalanamiz. Agar shu gullarimiz qandaydir rivojlanmay qolgan bo'lsa, misol uchun buni gulingizni siz boshqa idishga ko'chiradigan bo'lsangiz, misol uchun mana gulim meniki endi bu idishga kichkina kelib qolgan bo'lsa, boshqa kattaroq idishga ko'chirsam, o'zini sal baklarini tashlab hushidan ketadi. Bunday aytganda, stress bo'ladi gul uchun. Mana shunda siz shu ajbidan foydalansangiz bo'ladi. Gullar bakiga sepas, tagidan polif qilasiz, undan keyin o'sha gul o'ziga kelib ketadi. Shuning uchun boshqa idishga ko'chirganda, gulni yangi olib ekkaningizda mana shu doridan foydalansangiz bo'ladi. Menimcha hamma ma'lumotlarni berdim. Agar qandaydir savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ygizasizlar. Javob berishga harakat qilamiz qo'limizdan kelgancha. Men o'zim bilganimni sizlar bilan bo'lishga harakat qilyapman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.